Assalomu alaykum azizlarim. Yuz ball bajarganda qanday imkoniyatlar bor Drive dasturi va VIP dasturi haqida aytib bering deb juda ham ko'p so'ragan edilaring. Mana sizlarga aytib beraman. Shaxsiy 100 ball qilganingizda sizning qanday foydalaringiz bor? Birinchi o'rinda bu sizga kompaniya 70% chegirma beradi bitta mahsulotga. Siz xohlagan istagan mahsulotingizni tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. U yerda juda ham katta spisk bo'ladi o'sha yerda. 50% chegirma probniklarga, to есть namunalarga ishlashingiz oson bo'lishi uchun i katalogga ham 50% chegirma beriladi. Bundan tashqari siz bir marta shaxsiy 100 ball qilganingizda sizga o'sha 30 ming so'm pul ham tushirib beradi. Keyingi safar, keyingi xaridingiz uchun kompaniya i sizda VIP dasturiga qo'shilgan bo'lasiz. Birinchi marta qilgan bo'lsangiz, VIP dasturi bu hamma qo'shila oladigan shaxsiy 100 ball qilganda va bu yerda VIP staj degan narsa bor. VIP staj degani bu siz necha marta uzluksiz shaxsiy 100 ball bajarganingiz hisoblanib ketadi. Bu sodiqlik programmasi desek bo'ladi. Ancha yildan beri siz shu programmani bajarib kelayotganlarga alohida qimmatbaho sovg'alar bo'ladi. Uzluksiz siz 3 marta qarang, shaxsiy 100 ball qilganingizda mana ko'rsatilgan bu yerdagi nima boshlanadi? VIP 3 dan boshlab, uzluksiz 3 marta 100 balldan keyin sizga 150 balldan ortiqqa zakaz urayotganingizda уже 150 balldan ortig'iga, то есть 100 balldan ortig'iga kompaniya sizga pul tushirishni boshlaydi. Bu degani siz o'tgan safar deylik 100 qildingizda keyingi safar 3-dan keyin siz 190 ball qildingiz. 190 ballingizga 30 ming 300 ga tushadi. Undan tashqari mana bu 90 ball qilganingizga kompaniya 10% to'laydi. U yerda sizda 90 ming pul yishi tushadi. Nargi pulga qo'shilib turib. A mana bu foiz bor, marketing plan bo'yicha foiz u alohida tushadi. Tushundingizmi? Bu yerda sizda как двойной доход bo'ladi. Keyin VIP 9 da sizga yana bitta qo'shimcha imkoniyat beriladi. Siz 2 hafta oldin katalog boshlanishida novinkalarni olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. То есть уже keyingi katalog chiqqan va siz keyingi katalog bo'yicha mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin, novinkalarni aynan. Va bu yerda закрытый распродажа degan bu yopiq распродажалар, hammaga ochilmaydigan распродажалар bo'ladi, opshilar bo'ladi. Masalan, u hammaga endi asobuganga ham o'xshat, boshqaga ham. Ay, yopiq распродажалар bo'ladi. U yerda mahsulot ko'p bo'ladi va uncha распродажаga tushmaydigan mahsulotlar chiqadi. Bunaqa распродажалар chorakda bir bo'lib turadi va bu yopiq bo'ladi, faqat o'sha VIP-lar uchun ko'rinadi. Keyingisi bizda VIP 18 bo'ladi. 18 marta birin-ketin shaxsiy 100 balldan qilganingizda sizda уже 70% skidkangiz bitta emas, ikkitaga aylanadi. Sizga значок beradi, Faberlic VIP degan. Bu yerga hozir qo'yib ketaman rasmini. Еще siz 6 kun oldin, mana 6 kun oldin VIP 18 da katalog boshlanishidan 6 kun oldin mahsulot zakaz qila olasiz. Deylik, hamma hozir deylik 16-chi katalogni yopyapti, lekin siz уже 17-chi katalogdan 6 kun oldin mahsulot zakaz qilasiz. Xuddi shunaqa holat ko'pincha bizni sevgan purtujur atri bilan bo'ladi. U juda ham arzon narxda chiqqanda VIP-dagilar oldindan zakaz qilib olishadi. Siz ham mana shunga qo'shiling. VIP 18 degan bu 1 yil uzluksiz shaxsiy 100 balldan qilib borgan odamlar degani. Keyingisi VIP 50 hisoblanadi. Sizga o'tadigan uribingiz. Bu yerda nargiga qo'shilgan hamma aksiyalarga qo'shilib turib, bitta biznes aksessuarlar uchun 2ta 70% skidka beradi. O'sha 2ta bo'ladi. Keyingi periodimiz VIP 100, VIP 100 bu 100 martta qilingan bo'lsa, sizda bitta 70% skidka kiyimga deyilgan. Lekin qizlar, mana shuda hozirgi bo'layotgan aksiyalarda sizda уже VIP 9 dan oshganingizdan keyin уже kompaniya sizga qo'shimcha qilib yana bitta beryapti. 70% skidka уже sizda 2 ta emas, 3 ta 70% skidka ishlatyapmiz. Ayni hozirgi damda shunaqa bo'lyapti. E'tibor qilgan bo'lsalaring, 70% skidka davlatda ichki kiyimga va kiyimlarga skidka bo'ladi. Siz mazax turib o'sha kolgotkalarni, futbolkalarni, lasinalarni, nima olish ko'ylaklarni arzongina narxda olishingiz imkoniyati bor. Keyin VIP 150. VIP 150 bu Rubin. Yana bu yerda qo'shimcha 70% skidka kiyimga deyilyapti. Kiyimga deganda bu yerda ham kiyimga ham ich kiyimga hisoblanib ketadi. Va VIP 200 bu brilliant deyiladi. Bu yerda chunki sizga juda ham ko'p imkoniyatlaringizdan tashqari brilliant toshli soat taqdim etadi. Buni rasmini hozir qo'yib ketaman olganlarni. VIP 200 bu уже sodiqlik programmasi ancha yildan beri kompaniyada ishlab kelayotgan va shaxsiy 100 balldan qilayotgan insonlar bo'ladi. Keyin
Mana bu doimiy dastur kompaniyada vot necha yildan beri ishlatgan bo'lsam, 6 yildan ortiq kompaniyam bilsam, 6 yildan ortiq bu VIP dasturi hech qachon o'zgarmaydi, daj qandaydir katta o'zgarishlar bo'lganda ham. Chunki bu sodiqlik dasturi hisoblanadi. Keyin bizda yana bitta Drive dasturi hozir ishlamoqda. Drive dasturi bu vaqtinchalik aksiyalardan biri. Bu 1, 2, 3 yoki 5 yil davom etishi mumkin bo'lgan kompaniya to'xtatmoqchi bo'lganda aytib to'xtatadi. Hozir chorakda bittadan rozagrishlar qo'yiladi. Xoslarni ekranlaringa chiqaraman. Bu yerda ko'rayotganingizda chetki sayohatlar, uy uchun mahsulotlar, o'zi Faberlic kompaniyasini mahsulotlari sovg'aga qo'yilgan, bular lotereya tarzida o'ynaladiganlari bor. Har chorakda bundan tashqari kompaniyani o'zini shu lotereyada imkoniyatingiz ko'proq bo'lishi uchun drivechalaringizni ko'paytirish mumkin. Drivechalarni ko'paytirish uchun siz yangi zvaniya ochganingizda sizga katta drivelar beriladi. Bu hammasi sizga keyin o'sha lotereyaga almashtirishingizga qo'shimcha imkoniyatlar chiqishga, masalan, pul sovrinlari tez-tez chiqib turadi u yerda. Keyin qaysidir katalogda skidkasi yo'q mahsulotlarga 75%gacha chegirma beradi. Aynan mana shu 100 ball qilgan Drive dasturiga qo'shilganlarni. Siz qanday bunga qo'shilasiz? Prosta VIP-ga siz shunchaki 100 ball qilib turib qo'shilib qolasiz. Lekin Drive dasturiga siz birinchi marta profilga kirishingiz kerak. Agar siz profilga kirib, u yerdan registratsiyadan o'tib qo'ymasangiz, Drive dasturi siz uchun ishlamaydi. Shuning uchun u yerdan registratsiyadan qanday o'tasiz? Prosta drive.com ga kirasiz, Faberlic drive.com. U yerda o'zingizni loginingizni, parolingizni kirgizasiz, to'g'ri xaridor raqam kalitini, i sizning bitta profilingiz ochiladi, regionni nastroyka qilasiz va sizning vot Faberlic reytingida nechinchi o'rinda turishingiz, qanday aktivnostlaringiz borligi, to'g'ri qanday shartlarni bajarayotganingiz, qanday aksiyalarda qatnashayotganingiz ko'rsatilib turadi. Undan tashqari siz Twitter yoki WhatsApp WhatsApp'ni men ishlatishni bilmayman, но bilaman, что ВКонтактеларыңызды o'shanga ulab turib, u yerda berilgan zadaniyalarni bajarsangiz ham sizga qo'shimcha o'sha drivechalar beriladi. Siz ularni keyin Золотой drive'ga almashtirib, o'sha lotereyaga almashtirib olasiz. Qiziq programma siz regioningizda, siz masalan viloyatingizda kim birinchi o'rinda eng katta zvaniyalar va siz nechinchi o'rinda turishingiz ko'rsatiladi. Siz nechinchi o'rinda turishingiz, qanaqa qadam bosib o'tayotganingiz, qanaqa sovrinlar olganingiz, qanaqa zvaniyalar yopganingiz, qanaqa premiyalar olganingiz, hammasi o'sha yerda ko'rinib turadi. Bu bilasiz, Одноклассники faqat Faberlic'ni ichidagi desa ham bo'ladi. И причём sovg'ali. Ko'rayotganingizdek, shaxsiy 100 ball bajarib ketayotganda har katalogda sizga shu ajoyib imkoniyatlar ochiladi. Eslab qoling, VIP dasturi, Drive dasturi bo'ladi. Bundan tashqari vaqtinchalik beriladigan aksiyalar bo'ladi. Masalan, bu safar berilgan mamnuqa 8 marta shaxsiy 100 balldan qilganda mana bu to'plamni sovg'aga olish mumkinligi. Bu vaqtinchalik aksiya tuzi. Shuning uchun hammasidan foydalanib, doim yangiliklarni qarab borish kerak, o'zingizda yo'qotib qo'ymaslik uchun. Bu videoni saqlaningizga qo'yishingiz mumkin. Obязательно kommentariylar qatnashayotgan Drive dasturida, VIP dasturida o'zlaringizni nechta VIP'ingiz borligini yozishni unutmang. Menga qiziq, meni shaxsiy VIP'larim o'sha 100 taga yaqinlashib qolyapti. Menda 92 ta VIP'im bor, o'sha oz vaqtdan keyin VIP 100 ni bajaraman. Menga hamma skidkalarga qo'shilib, kiyimlarga ham skidka berishni boshlaydi. Поэтому, qizlar jonlar, erinmasdan agar shuni qilsalaringiz, sizlarga juda ham ko'p qo'shimcha imkoniyat ochiladi. Пожалуйста, hammasidan foydalaninglar. И обязательно подписка бо'lishni, лайк бо'lishni unutmang.